o'n ikkinchi trek shahar militsiyasi qoshida tergov bo'layotganlarni vaqtincha ushlab turadigan qamoqxona bor ekan o'sha yerda to'xtadik binosi ko'rimsizgina bir qavatli kirib ko'p binoning shundoqqina kiraverishida o'ng tarafida torgina xona bor ekan tergov berayotganlar yo'qlovchilar bilan shu yerda uchrashishar ekan turob aka ancha mahal yo'q bo'lib ketdi kutish yomon bo'lar ekan har daqiqasi bir kundek ekan. ko'zimiz eshikda nafas olgani qo'rqamiz bordi yu bu yerda yo'q bo'lishsa-chi, uchrashuvga ruxsat bo'lmasa-chi degan vahima hammamizning yuragimizni g'ichimlab turibdi temir eshik ovozsiz ochildi entikkan hayajonli turob aka ko'rindi o'rnimizdan turib ketdik Oyjon! qichqirib yubordi nigora ha turob akaning ketidan iymanibgina oyijonim kirib keldi shu paytdagi holatimizni baribir ta'riflab berolmayman so'roqlar qiynagan bizni sog'inib tunlari uxlay olmagan rangi siniqqan ko'zlarining osti ko'karib sochlari to'zg'igan oyijonimiz kirib keldi bir birimizning bag'rimizda erib yo'q bo'lib ketdik quchoqlashamiz o'pishamiz yig'laymiz maktabimizda bahs bo'luvdi o'rtada eng baxtli daqiqangiz degan savol ham tashlanuvdi o'shanda javob berolmovdim kishining eng baxtli daqiqasi intizor onaning issiq bag'riga bosh qo'shgan pallasi bo'larkan men ham akamu ukalarim ham shu asnoda baxtli edik baxtiyorlikdan entikayotgan edik bas endi dedi oyijonim bizni ohista ah, itarib endi bir birpas gaplashaylik yo'q yo'q dedi nigora battarroq yopishib yana bir nafas ajomlay hidingizga to'ymayapman oyjon har kuni tushlarimga kirasiz sizni bu yerda qiynashmayaptimi nega qiynashar ekan qizlar aytyapti ishonma ularning gapiga tergovchilar madaniyatli yigitlar ekan sizlab gapirishadi endi nari tur akbar akangni ham bir pas bag'rimga olay kelgandan buyon to'mshayib o'tiribdi sho'rlikkinam qani o'g'lim beri kelchi voy arslonim ey nega ranging bir ahvolda akamni turob amakim ko'tarib kirib silliq taxtaga o'tqizgan edi oyijonim yoniga surilib uning sochlari o'sib ketgan boshini ko'ksiga bosdi ohista ohista silab peshonasidan yuzlaridan o'pa boshladi nega buncha osib ketibsan o'g'lim tobing qochdimi sog'man oyijon ko'zlaring ich iç ichiga botib ketgan zufar chaqimchilik qilishni yaxshi ko'rardi bu gal ham o'zini tutib tura olmadi. buningiz odam bo'lmay qoldi nima bo'ldi o'zi Xushyor tortib so'radi oyijonim asabi buzilgan hammaga baqirgani baqirgan keyin oyjon buningiz jinniga o'xshab kun bo'yi eshikni ichidan berkitib o'tiradigan odat chiqargan ko'pincha ovqat ham yemaydi urishib qo'ying ko'chalarga chiqib aylanib kelsang bo'lmaydimi polvonim nega bunday qilasan akam oyjonimning ko'ksidan boshini olib xo'rsindi odamlardan uyalaman parvo qilma arslonim o'zingni ukalaringni o'yla odamlar o'zi shunaqa boyib ketsang ko'rolmaydi ochqa qolsang berolmaydi bizning yo'g'imizda bir birlaringga bır mehribon ahil bo'linglar oyijonim o'pkasi to'lib gapirolmay qoldi eshik ochilib navbatchi militsiya xodimi ko'rindi vaqtimiz tugabdi tortinibgina turob aka ham kirdi akamni qo'liga ko'tarib oldi oyijonim sen bir nafas sabr qil aytadigan gapim bor deb meni olib qoldi nigora ostonaga yetganda orqasiga qaytib oyijonining bo'yniga osilib ketmayman sizni tashlab hech qayoqqa bormayman deb chinakamiga dodlashga tushdi navbatchi militsioner garchi qovog'i soliq bo'lsa ham rahmdilgina ekan ertaga kelsang yana oyingning oldiga o'zim kiritib yuboraman har kuni kelgin har kuni kiritaman deb arang yupatdi oyijonim ikkimiz yolg'iz qoldik o'zini zo'rg'a tutib turgan ekan ko'zlaridan duvullab yosh quyilib ketdi butun borlig'i zirqirab og'riyotgandek alam bilan bosh chayqay boshladi bir yig'lab olay yurak bag'rim ezilib ketyapti bolaginam dadang o'lgur ochiqda bo'lsa ham go'rga Bech edi bechora tog'angga ham jabr qilib qo'ydik bizni deb gunohsiz boshini baloga tiqib oldi bir kechada yuz mingdan ayrildik a yuz ming kuyunmang oyijon pul topilar dedim o'zimning ham o'pkam to'lib yo'q yo'q bolaginam boyliklar dadang ikkimizning bag'rimizdan yig'ilgan edi o'g'lim esligim sog'ligim yomonlashyapti yurak o'ynog'im hech to'xtamayapti ha mayli gap qo'shmay tur aytadigan gapim bor zargarlarga ayt hech narsani bo'ynimga olganim yo'q esingdan chiqmaydimi yo'q esimdan chiqmaydi keyin o'g'lim bugundan qoldirmay borib qozi xolangdan taqinchoqlarimni qaytarib olinglar xolang ikkoving boringlar tilxati uyda kattamiz choynak bor ku o'shaning jo'mragida naycha qilib tiqib qo'yganman endi tur qo'ltig'imdan ol yurak qurg'ur yana xuruj qildi shekilli yurolmayman yaxshisi ayt doktorni chaqirishsin tez bo'l bob dadajonim nigora bilan sufarning peshonasidan o'pib negadir taxtada o'tirgan akamni qo'liga ko'tarib oldi aqlli bolasan dedi uning ham yuzlaridan o'pa turib ukalaringga boshqosh bo'litashvishlan bir ikki yil'xbir ikki yil xolos suddan so'ng muddatimni shartliga aylantirib uyga kelib ketib turaman gap shu turobjonga rahmat aytinglar yaxshiligini unutmayman mendan qaytmasa xudodan qaytar xo'p xayr dadil bo'linglar zafarjon sen biroz sabr qil keyinroq chiqarsan navbatchi milisa hushini yo'qotgandek karaxt bo'lib qolgan akamni ko'tarib nigora bilan zufarni ortidan ergashtirib tashqariga chiqib ketdi oyiqa ekan shoshilib so'radi dadam sizga salom aytdi shikoyat qilmayaptimi unchalik emas gaplashib qo'ydim bugun erta gospitalga chiqarib yuborishadi quloq sol o'g'lim bu gaplarni aslida oilamizning kattasi akangga aytishim kerak edi lekin nachora avvalo nogiron yugurib yelib ish bitirolmaydi qolaversa fikrlarimiz boshqa boshqa mening yo'limga yurmadi u ehtimol to'g'ri qilgandir ikkita topshiriq beraman senga bu ish qaltis birovga ishonib bo'lmaydi ham topshiriq berdi mayli uni ham bajar qanaqa topshiriq qozi xolamdagi tilla taqinchoqlarni tezda qaytarib olib ishonchli joyga berkitar ekanmiz hali olganlaring yo'qmi ularni xolam bilan boruvdik xo'sh yovuz holgig yo'bouvyovuzxotin ajdahoning uning og'zidan bir narsani qaytarib olish hay hay bu soddaligini tilxatga ehtiyot bo'l quloq sol endi esli o'g'lim tog'angga o'xshab tavakkaliga ish tutma yetti o'lchab bir kesishni o'rgan tog'ang qimorvozga o'xshab ish tutardi katta bossang katta olasan emish topgan gapini qarang senga ikkita topshiriq beraman o'rinlatolarmikansan harakat qilaman dadajon sadir amakingnikiga borasan u seni yaxshi ko'radi shu o'g'lingizni xudo xohlasa o'zim kuyov qilaman nabira kuyov bo'ladi deb hazillashib yurardi o'sha amakingni axtarib topasan idorasida emas uyida gaplashinglar iloji bo'lsa suhbatlaringni xotini qo'mondon xola eshitmasin amakingdan volgani kimning nomiga o'tkazaylik deb so'ra dada gap qo'shma axir u oilamizning obro'yi ku Oyjonimning hamisha aytadigan gapi esimga tushib ketdi obro' qoldimi hozir o'g'lim dadam ichi yonib ketayotgandek chuqur xo'rsindi modomiki volga obro'yimiz ekan boshimizga tashvish tushganda ana shu obro'yimizdan foydalanishimiz kerak bozorvoy amakigapdan xabari bor sadir amakinni bir og'iz so'zi ko'p narsani hal qiladi jazo muddatini ikki uch yil kamaytiradi to'polonkeato'polon ko'tardi topolon volga meniki deb yurardi ichidan tushmasdi ukangga tushuntir dadam eson omon chiqsa bunaqalardan yana nechtasini olib beradi degin endi topshiriqni ikkinchisiga quloq sol bibi qiz ammangnikiga qora kunlarimizga kerak bo'lar deb ozgina pul tashlab qo'ygan edim yaqinda o'zlari ham kelishuvdi ammangmi ha pochcham ikkovlari o'sha pulniyam olib kelishgan ekan olib qoldilaringmi yo'q qaytarib olib ketishdi mashinani tinchitganingdan keyin qishloqda jo'naysan o'sha pul qancha bo'lsa hammasini olib kelasan qaytayotganingda yolg'iz qaytma yo pochchang yo ammang kuzatib kelsin pulni keltirib bozorvoy amakingga berasan jon o'g'lim ji ehtiyotbodada bosh tergovchi yomon odamga o'xshamaydi bolalarning mungli ko'ziga qaray olmayman deyapti insofli ekan men ham ekanmuiyomon deyayotganim yo'q o'sha amaki o'rtaga birov aralashsa tog'alaringni ko'yiga tushadi deyapti mayli o'g'lim u masalada har birimizning o'z nuqtai nazarimiz bor bir la'nati odam menga pora berganman deb tuhmat qilyapti haqiqatdan ham o'sha porani olganmidingiz o'zi ilgari olardim lekin o'sha kuni qo'limga ham ushlagan emasman demak tuhmat qilyaptimi ha yomon odam ekan bizning davrimizda yaxshi odam o'zi kam topiladi o'sha la'nati davosini qaytib olishga tayyor lekin katta pul so'rayapti boshqa ilojimiz yo'q muddat yana ikki uch yilga kamayishi mumkin sen pulni keltirib ber qolganini bozorvoy amaking tinchitadi tur o'g'lim xayrlashamiz barakalla dadil bo'linglar uzoq yotmayman aytgandek atolo muallimga rahmat ayt hammasini eshitdim eson omon chiqsam bir umr xizmatini qilaman chorrahalarda tez tez to'xtab turob akaning mashinasini itar itar qilib uning magazinlarda mashina uchun zarur ehtiyot qismlar yo'qligidan kuyunib zorlanib aytgan so'zlarini eshitib uyga arang yetib keldik endi nima qildik a qanday qilsam yakkalanib ojizu notavon bo'lib qolgan mehribonimga yordam uyushtirsa bo'larkin dadam qo'mondonlar o'z askarini jangga solgandek pullarini ishga solib qonun bilan olishyapti oyijonimchi birinchi jangdayoq halok bo'libdi u qaytaga tog'amning qamalgani qoldi ha jang qurbonsiz bo'lmas ekanda nima qildik endi oyijonimga beradigan birinchi yordamim uning taqinchoqlarini qaytarib olishdan iborat bo'lishi kerak deb o'yladim shularga ilhaq bo'lib ham yuragi o'ynayotgan bo'lishi mumkin xayriyat tilxat oftobning jo'mragida turgan ekan shoshilib barno xolamga telefon qildim yodan dadamdan salom keltirganimizni aytdim sevinib ketdi o'rgilay dedi sihat salomatliklarini surishtirdi lekin qozi xoladan taqinchoqlarni olish uchun bugun kelolmas emish xolodilnikdan suv ichib angina bo'p qopdi isitmasi baland emish trubkani joyiga qo'yayotganda hovli qancha bozorvoy amakim kirib keldi bozorga tushganga o'xshaydi ikkita qora sumkani to'ldirib xarid qipdi sabzi piyoz to'rt kilocha keladigan qo'lda so'yilgan qo'y go'shti qovun iye qovun ham chiqibdimi sevinib so'radi nigora singlim allaqachon tarvuz ham chiqqan deb to'ng'illadi xaridorga loqayd qarab turgan zuvar bo'lar bo'lmasga echkidek sakrayverar ekansan da ajab bo'lsin sakrayveraman shunday deb singlim yoqimli hidi dimoqni yorgudek qovunni olib bag'riga bosdi shu deganingga endi senga bir tilim ham bermayman hay aytgandek yaxshi borib keldilaringmi aytmadimmi bu atolo muallim balo deb astoydil bo'lsa ministrlarni ham mot qilib qo'yadi u obro'yi bor da qurmagurning lekin bechora said akamni pichoqsiz so'ydi da bu muallim said akam uni qamatuvdi u bo'lsa sizlarning tashvishlaringni qilib yuribdi hai dunyo o'zi shunaqa xo'sh sakammenga biron gap aytmadilarmiaytdilar mashina masalasidami ha yana yana pul haqida ham gapirdilar. Osha pulni jiyan bozorvoy amakim negadir to'satdan jonlanib ketdi tezroq olib kelishing kerak hamma ishlar bitay deb turibdi xudo xohlasa ko'rasan uyog'ini ham Mashinani boplaymizertagayoq hal qilamiz nima qilaylik o'zim ham o'rganib qolgan edim Tekingina ulov edi mayli bosh ko'zlaringdan sadaqa lekin sadaqa juda ko'payib ketyapti da dedim yig'lamoqdan beri bo'lib ilojimiz qancha jiyan sadaqa so'raydiganlar ham ko'payib boryapti da dadam sadir amaking bilan yolg'iz o'zing gaplash yonlaringda guvoh bo'lmasin dedi to'g'ri aytibdi bunaqa ishlarda begonalar aralashmagani ma'qul mashinasiz ham mana bunday yashaymiz kerak bo'lsa sizlarni o'zim yelkamda olib yuraman chiq yelkamga gə hozir shaharni bir aylantirib kelay o'zi shu bozorvoy amakim g'alati odamda yaxshi ko'raman o'la gar jon dilimdan ortiq ko'raman ui oq quvnoq adam uni olamni suv olsa tog'iga chiqmaydigan yigit deydi rost beg'amligi ham bor qandayki voqea yuz bermasin hamisha quvnoq kayfiyati a'lo mashinaning ruliga o'tirganda yayrab ashula aytganini ko'rsangiz jindek ichib olsa tamom chapak chalib o'yinga ham tushib ketaveradi qarang boshimizda qanaqa tashvishlar turibdi bugun bo'lmasa ertaga o'zini ham tergovga chaqirib qolishlari mumkin ammo kayfiyatini zig'ircha buzmaydi qo'noq odamlar bilan yashash oson bo'lar ekan. shahar savdo markazi raisinikiga yo'l oldim bora borgunimcha qiziq mashinani o'zi olarmikin biron qarindoshiga berarmikin yoki tergovga yordam tegadigan diga bitta yarimta melisaga hadya qilmoqchimikan deb o'yladim xayriyat ishdan qaytgan ekan shoxona hovlisining o'rtasiga qurilgan shohona ayvonda yonboshlab rangli kafel yopishtirilgan hovuzchadagi rangli baliqchalarning o'yinini tomosha qilib yotgan ekan bir arava keladigan xotini lorsillab burnidan hushtak chalib meni iliq kutib oldi bag'riga bosib yelkamni asta silab qo'ydi eri tomonga boshlab bora turib ota onamni surishtirdi borganlaringda mendan albatta salom aytinglar dedi sadir amakim meni ko'rib xo'mraygandek bo'ldi yuragim shig' etib ketdi shunday bo'lsa ham yaqinlashishim bilan kosovdek oriq qo'lini menga uzatdi "E, eh, keling, keling, bola" dedi. chekkaroqqa omonatgina o'tirdim shu zahotiyoq yana meni unutgandek non uvog'ini baliqchilarga tashlash bilan mashg'ul bo'ldi bu odam garchi dadamning ish borasidagi ustozi o'ttiz yillardan buyon muomala qilib kelayotgan yaqin kishisi bo'lsa ham baribir uni yoqtirmayman odam bilan gaplashganda dimoq bilan gaplashadi o'zi takror aytaman shunaqangi qotmaki hatto yog'ochdan yasalganga o'xshaydi ustasi yasayotganda o'lib qolganu u chala qolib ketgan ekanda deb o'ylaysiz men umuman basavlat qaddi qomati kelishgan rahbarlarni xush ko'raman ko'cha ko'yda shunaqa kishilarga duch kelib qolsam orqasidan angrayib qolaman nega shunaqaligini o'la egar bilmayman xo'sh kuyov bola bilmaymanxokv degan ovoz eshitildi xayolim bo'lindi g'alati iljayib qo'ydim aytadigan gapimni ham tezgina topa olmadim. dadangning ahvolidan xabar olib turibsizlarmi yana so'radi sadir badalovich rahmat hozirgina borib keldim dedim shoshapisha. pisha qalay ekan yaxshi sizga salom aytdilar dadang yana tag'in bizga o'xshaganlarga salom aytadigan bo'lib qopti da kambag'alning esa peshindan keyin kirarkan tushunmadim dedim cho'chibroq dadang boshqa gap aytmadimi mashina masalasini aytdilar amakingdan so'ra volgani kimning nomiga o'tkazishimizni aytsin dedilar yana baliqchilarga uvoq tashlash boshlandi bir minut ikki minut uch minut amakim jim har zamonda go'shtsiz yuzining qayeridir uchib uchib qo'yyapti xolos hayajonlana boshladim terlab ketdim ketsammi o'tiraversammi anavi ig'vogarni ishga aralashtirib chakki qilibsizlar dedi nihoyat sadir badalovich menga kimni dedim hech narsaga tushunmay muallimni aytyapman muallim bizga yaxshilik qildi amaki be sen ham kuyov bola dadangga o'xshab laqmaroq ekansan bir ikki yaxshilik qilib ichlaringga kirib sirlaringni bilib oladi da keyin ustilaringdan yozadi odam tortinglar undan yugurgani uning yaxshiligi qayoqqa borardi paqillatib kostyumini qariganda ham kiyib yuribdi yu aql o'rgatmoqchi bo'ladi xo'sh nima dedi o'zi shu hozir aytganim bu gapni Yana boshqa birov ham bildimi bozorvoy amakim ikkovimiz bilamiz xolos mashina u kishining nomida da oglrngdan gullab qo'ymanglar dadangga jabr bo'ladi o'zi aslida dadangni bu gal bir jazolashim kerak edi yu ha mayli keyingi paytda bizni mensimay qo'yuvdi. qayoqdagi qalang'i qasang'ilar bilan aloqa qiladigan bo'lib qoldi biz kimu ular kim ertaga borsang dadangga shu gaplarni aytgin Hop, tashvishlanma tegishli o'rtoqlarga tayinlab qo'yaman ishini yengillatib berishadi amaki hozir uylaringga bir yigit boradi mashinani o'shaning nomiga o'tkazasizlar ertadan qolmasin bo'lmasa dadangning o'ziga jabr bo'ladi gullab qo'ysarng ikki baravar jabr bo'ladi voy bolaginam bir pas sabr qil ovqat tayyor bo'lyapti deya qistashiga ham qaramay tezgina chiqib ketdim bozorvoy amakim xursandchilik kunimizga atagan palovini damlab qaytishimni kutib o'tirgan ekan chaqchaqlashib Çak o'tirib yedik ketidan qovun so'ydik bir mahal darvozaxona qo'ng'irog'i jiringlab qoldi chiqsam begona yo'q juda ham begona emas sal pal tanishroq bir yigit turibdi meni sadir badalovich yubordilar dedi so'rashish uchun ikkala qo'lini baravar uzatib mashina masalasida ichkariga taklif qildim taklif qildim u darvozaxona chirog'ini yoqishim bilan aftiga qarab darrov tanidim xiyobondagi do'konda gaz suv morojniy bilan savdo qiladigan yigit yoz paytlarida uni har kuni bo'lmasa ham kunora ko'rib turardim darrov tanimaganimni qarang ertasiga oilamizning quvonchi obro'yi bo'lgan volgamizni yig'lab yig'lab o'sha cho'loq yigitning nomiga o'tkazdik sotish hadya qilish huquqi bilan sovg'a qildik qayoqdandir hid olib qolgan zufar ukam naq uch kungacha piq piq yig'lab yurdi yettinchi bob ammamnikiga barvaqtroq yetib boraman deb har chand urinsam ham baribir bo'lmadi bo'lmasa tong saharlab turgan edim avtobusning ham birinchi -re reysiga ilinuvdim nima bo'ldi -e, bilmayman yoki avtobusning imillab yurgani sabab bo'ldimikin ishqilib choshgoh mahalida arang yetib bordimda dadajonimning bolaligi o'tgan tog' bag'rida joylashgan bu bahavo yam yashil daraxtlarga ko'milgan qishloqchada ilgari ham ko'p bo'lganman qishloq emas ertaklardagi jannatning o'zi mevalari shirin sut qatig'i zo'r tog' tomondan pastga qarab goh jildirab goh shovvullab oqadigan suvlarini aytmaysizmi ilgari dadajonim ochiqdaligida mana shunaqa yoz pallasida kelib qolsak dadajonim yalangoyoq bo'lib olib bizni ham oyoq kiyimimizni yechtirib ko'chada uchragan bolalarning kimligini surishtirib ularning otasi yu bobosiga salom aytishni topshirib anhor bo'yiga boshlab borar suvda miriqib cho'milishar edik ko'pincha majruh akamni ham olib borardik pocham ammamning kamgap eri ham goho bizga qo'shilar tog' orasidan xuddi nasosda damlangandek otilib chiqayotgan anhor yoyilib oqadigan joygacha akamni yelkasida ko'tarib borar akbarjon nega sen bunday yengilsana deb qo'yar edi ba'zan dadam anhor bo'yidagi issiq qumda dumalashib yotganimizda bolaligini eslardi ilgari bu yerlar keta ketguncha bog' edi o'rikzorlar yong'oqzorlar ehe har daraxt ediki quchog'ingga sig'masdi mollarni yoyib yuborib qish bo'lsa o'rtaga katta gulxan yoqib atrofini qurshab uydan keltirgan zog'ora nonlarimizni olovda toblab meva chevalarimizni dasturxonga to'kib yoz bo'lsa cho'milishib qumlarda mana shunaqa dumalashib eh he har o'yinlarimiz bor ediki men yarim chaqirimgacha nafas olmasdan zuvillab bora olar edim deya xo'rsinib qo'yardi hozir esa dadajonim qamoqda yotibdi kim biladi o'sha zuvildoq o'ynab suvda non oqizoq o'ynab o'tkazgan damlarini eslab ma'yus tortib o'tirgandir ammamlarning qo'sh qanotli bir mahallar bo'yalib vaqt o'tishi bilan endi rangi o'chib olachalpoq bo'lib qolgan eshiklari qiya ochiq ekan xayriyat uylarida odam borga o'xshaydi deb o'ylab sevinib ketdim chunki ishni bitirib tezgina qaytib ketish niyatida edim kim bor ovoz berdim darvozaxonaga kirgach jimlik hovli to'la ola chipor qora tovuqlar semirib ketgan har bittasi qo'zichoqdek keladi nimalarni nimalarnidir titkilab cho'qilab yurishibdi yana ovoz berdim hovli bog'dan bir paxsagina devor bilan ajratilgan o'sha tomondan ammamning katta o'g'li abdukarim ko'rindi abdukarim men bilan teng yetti kunlik kattaman xolos iye iye dedi abdukarim men tomon chopib kelayotib iye iye mana buni qaranglar aftidan sevinib ketdi shekilli uni azaldan yaxshi ko'raman pochchamga o'xshab oh, yuzu, dek, dum bulgina oq sariq yuzi xandalakdek dum dumaloq ko'zlarining hamisha g'amgin boqishi ham pochchamnikiga o'xshaydi iye iye dedi yana yonimga kelib zafarjonmisan ana buni qaranglar qo'lim iflos hozir yuvaman hozir ukalaring qani akangchi oyim hammalari keladi devdi ku yuvindi qo'l olib ko'rishdik bog' tomondan ikkala ukasi abduhalim bilan abdupattoh ham chopqillab kelishdi o'rik terishayotgan şey ekan ammam qani dedim betoqatlanib fermada deydi aka ukalar baravariga pochchamchi ham ferma uzoqmi uzoq emas u," tushuntirdi abdukarim lekin o'zlari tushlikka kelishadi qozonga tovuq sho'rva solib qo'yganman oyim aytuvdi tovug'imizning yarmi yaxshi tuxum bermay qo'ydi tovuq qarisa uch to'rt kunda bitta tug'adigan bo'lib qolarkan dadam endi bulardan foyda yo'q so'yish kerak dedi bugun ikkitasini qozonga soldik tog'am qamoqdan chiqdilarmi chiqib qolar dedim xo'rsinib kelnoyimchi yana g'amgin ko'zlarini pirpiratib so'radi abdukarim oyim ham yaqinda chiqadi oyijonimni esladimu yuragimga g'ashlik cho'kib gapimiz qovushmay qoldi abdukarim ukalarini boqqa haydadi tushlikkacha yana o'n chelakdan termasalaring ovqat yemaysanlar deb o'dag'ayladi o'zi molning go'ngidan tappi dumalatayotgan ekan o'sha yoqqa o'tdik qiziq molning go'ngiga ko'mirning kukunini qo'shisharkan yaxshi yonarmish alangasining issig'i kuchli bo'larmish abdukarim aftidan tug'ilganidan buyon faqat tappi dumalatish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa kerak chaqqonligiga havasim keldi buqa ham o'zlaringnikimi so'radim negadir boshqa gap topolmay o'zimizniki boshini ko'tarmay dedi abdukarim dadam kuzgacha boqsang besh yuz kilo go'sht beradi deyapti yana nimalarnidir so'ragim bor lekin olmay turibman o'rtog'imning pishirlab, qora terga botib ishlayotganligi men esa olifda kiyinib olib molxonaning dimog'ini achitib ko'ngilni ozdiradigan yoqimsiz hididan burnimni jiyirib ikki qo'limni biqinimga tirab tomoshabin bo'lib turishim o'zimga yoqmayapti men molxonaning hidini umuman yoqtirmayman O'qchigim kelaveradi qiziq go'shtni yaxshi ko'ramanu dadamga o'xshab joni dilim sut qatigu lekin baribir molxonaning hidini yomon ko'raman bog' etagiga qarab yurdim etakka yetguncha gilos ekishgan ekan ertangilar tugabdi kechkilarida bitta ikkita bor chumchuq cho'qiganlari ham ko'p tagi bedazor tizzaga urib qopidi yaqindagina sug'orilgan bo'lsa kerak gurkirab o'sib atrofga dimogni erkalaydigan namxush hid taratib turibdi qalbimda allaqanday iliqlik tuydim tanim yayrab ketgandek bo'ldi ko'm ko'k beda ustiga dumalagim chalqancha yotib jimirlab turgan osmonga tikilgim keldi bir marta dadam bilan kelganimizda bedazorga chiqib xuddi shunday qiluvdik nazarimda o'sha daqiqalarda tuygan huzur halovatim esimga tushib ketdi shekilli zafar aka deya murojaat qildi yetti yoshli qarindoshim abdupattoh o'rikni menga terishasizmi yoki akamgami senga terishaman deb ovoz berdim yaqiniga borib ana eshitdingmi quvonib ketdi abdupattoh sen bo'lsang menga terishgani kelyapti deysan